Mana qızlar bu huzurlarga ko'zinglarni shunchalik yo'g'on, shunchalik payz ko'rsatib beradigan umoq chiqqan mau Xiaomi Dayanzhongning taksi darsiga olib keldim qizlar. Ayrimxona bo'lsin va yoki pinunchilik bo'lsin, nurg'un qizlar deysizlar-ku, bu Xiaomi Yanzhong chiqaraveramsiz deb. Lekin qizlar bu Xiaomi Yanzhongning ismi o'xshagan bilan shakli o'xshamaydi, nurg'un kirim qilish uslublari bor. Shunga qizlar har bir chiqarib bergan Xiaomi Yanzhongning amaliyotda yuzingizga qilgan vaqtingizda faqat kirimni pokiz qiladigan vaqtingizda ham kirmanglar, dehshat payz chiqadi, ham shunchalik nozik, shunchalik umoq chiqadi qizlar. Shu yangidan kirim qilish o'rganayotgandan pat ortida shuga bormoqchi bo'layotgan kirim qilishni qat'iy uqmaydim deb beshinglar qaytayotgan qizlar cho'qqum meni kontrol qo'yilib, mushta payzi kirimdan chiqarib bergankin demizdan shulsanlar qilib qaytib olib, ko'rsanglar cho'qqum o'ylab ketadingizlar qizlar. Ko'rib o'tkazsanglar cho'qqum o'rganamaysizlar, mana ko'rib, anadagi cho'tqin qo'linglar elib o'rgansizlar deyman. Menga egishib kirim qilish o'rgangan bo'lsanglar qizlar har xillari yozmish 72 xil kirimdan hammani degan chistay qilib, mabdonlar tunmaydigan holat kelib ketalaysizlar. Hamma qizlar kirimizni boshlab ketaylik. Eng avval ko'zanglar mayton taqvasizlar. Chunki mayton taqash uqmaydigan qizlar mayton taqmasangiz bo'laverdi. Cho'qqum bu yerga kirib qilish uchun cho'qqum mayton taqaysiz degan gap yo'q shunaqa qizlar. Anadagi yuzanglarga shu so'ldironlarni tetishonlarni berib olgandan keyin fanshay sukash unutqamanlar, fanshaylarni sökib olgandan keyin yuzimizga maylarimizni berib sindirib olgandan keyin anadagi shu bo'ynimiz farq bo'lib qolmaslik uchun cho'qqum bo'ynimizga fanshaylarni berib o'tgandan keyin anadagi shu dingjong punguda bir qitim chechib o'tgandan keyin o'zimizning familiyalari bo'lsin yoki sanfillarimiz bo'lsin dingjong qilib olsak bo'ldi. Anadagi qishidan sizga vaqtinglarda o'zinglarning shu qishidan oldi keyin qarta cho'tka bulamdi va yoki mushta qosh qalamlarda bulamdi bir qitim supratgandan keyin anadagi ramega olan berib olsanglar bo'ldi. Anadagi sho'run o'tib ketdi qizlar. Sho'run qilish uchun cho'qqum qo'lingizda mushta sho'rundan bo'lmaydi. Mushu sho'rundan ichidagi kafesi rangda mushu yanguringizning burningizning ikki tarafidan pastga tushirib anadagi burningizning uchun mushunda holat sisib chiqarib olib ichidagi oq rangda tiyan qilib olsanglar bo'ldi. Har qanday kirim qilgan vaqtingizda ko'zingizning oldi bilan burningizning uchi ust tarafdan cho'qqum tiyan qilsiz. Anadagi bugungi ko'z ko'rimi intayin oson qizlar mushu yaypani ichidagi mush rangni elib ust qopingizga ostiga berib olgandan keyin yeytib anadagi keyin mushu sho'rundan ichidagi oq rangda ko'zingizning old tarafini, ost taraflarini, ust taraflarini tiyan qilib olsiz. Qulonlardan shunga o'xshash yenchen javobilar bo'lib qolib qolsa o'zinglarning yenchalarini siz olsanglar bo'ldi. Navad yo'q bo'lib qolib qolsa siz musulmon bo'ldi. Anadagi keyin shu yaypani ichidagi hammadan qiynoq qaramtul rangda sharjingizning shunday sho'azda asta sizib chiqarib olgandan keyin o'zingizning o'talarini sizib anadagi shunday o't ham panda o'zimizning o'talarini tiyan qilib olamiz. Tiyan qilib olgandan keyin ko'zinglar bo'ldi qizlar. Men yenchani men hech qanday kesmay, yana shu pingalatda sizlarga qo'yiblam chiqarib berdim. Mush yenchani quyrug'idan tatib shunday holatda sizib olgandan keyin anadagi ostidagi sharjingizni mush yenchani bir qitim qiynab qilib olamiz. Anadagi o'zimizning kirpiklarini egib laxlarimizni berib olamiz. Laxlarimiz berib olgandan keyin qizlar mushunga o'xshash jajimollarimizni bir taldan holatda o'zimizning kirpikni ostiga chaplab olamiz. Chaplab olgandan keyin enchga chiqqan yenshan pida qizlar mushta yenshani siz olsanglar bo'ldi o'sha yenshanlarni. Aznavaz siz o'qimaydigan qizlar o'zingizning shajimollar bo'lib qolsa ashni chaplab olsangiz bo'ldi. Shu sayxonning mushrangni elib ichki anglimizga qiynab qoladi berib olamiz. Qiynab bergan vaqtda pakiz chiqmasmi deb unda ansirman qizlar. Mush sayxon beradigan joyga urib bersangiz unda pakiz chiqmaydigan ish yo'q. Anadagi mushu sho'rva ichidagi mushrangda ikki men burimizni tilan qilib olamiz. Tilan qilib olgandan keyin chunshan bilan eg'izimizning shaklini sizib qo'limizga yetib o'tgandan keyin o'zimizning ko'nglarini sökib qo'limizga yetib olgandan qirda qizlar mushunga o'xshash hammadan payz paqirab chiqadigan kovgonlarda burnlarning uchini, burnlarning ustini, anaki go'zallarning oldini tilan qilib olsanglar bu yangi kirim oxirlashdi qizlar. Yoqtirgan qizlar meni qo'shilishni unutib qolmanglarchi. Xayr xo'sh.